Assalomu alaykum. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi va Dunyo axborot agentligi hamkorlikda diplomatik dajest ko'rsatuvining navbatdagi sonini taqdim etadi. Dasturimiz orqali siz mamlakatimiz xalqaro hayotida bo'lib o'tgan eng muhim voqealar bilan tanishib borasiz. O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri vazifasini bajaruvchi Baxtiyor Saidov hafta davomida qator davlatlar elchilarini qabul qildi. 3 yanvar kuni Azerbaycan elchisi Guseyn Guliyev bilan uchrashuvda O'zbekiston va Azerbaycan o'rtasidagi hamkorlik bo'yicha hukumatlararo komissiya yig'ilishi hamda ikki mamlakat tashqi ishlar vazirliklari o'rtasidagi siyosiy maslahatlashuvlarning navbatdagi davrasiga doir masalalar ko'rib chiqildi. Rossiyaning mamlakatimizdagi elchisi Oleg Malginov bilan o'tkazilgan uchrashuv iqtisodiy diplomatiyani jadallashtirish, jumladan tovar ayirboshlash hajmini oshirish, investitsiyalar jalb etish va qo'shma loyihalarni amalga oshirishga alohida e'tibor qaratildi. Xuddi shu kuni Baxtiyor Saidov Turkiyaning mamlakatimizdagi elchisi Olgan Bekar bilan muloqot olib bordi. Uchrashuvda O'zbekiston va Turkiya rahbarlarining uchrashuvlari yakunida qabul qilingan qarorlarni amalga oshirish bo'yicha birgalikdagi faoliyatni jadallashtirishga kelishib olindi. Tashqi ishlar vazirligi rahbari 4 yanvar kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining mamlakatimizdagi elchisi Jonathan David Hennikni qabul qildi. İki tomonlama darajada va C5 Plus 1 muloqoti doirasida rejalashtirilgan tadbirlar jadvali yuzasidan fikr almashildi. İtaliya elchisi Agostino Pinna bilan uchrashuvda İtaliya Markaziy Osiyo shaklidagi muloqotning navbatdagi davrasini o'tkazish muddatlari va kun tartibi bo'yicha takliflar ko'rib chiqildi. 4 yanvar kuni shuningdek Baxtiyor Saidov Xitoyning mamlakatimizdagi elchisi Szyan Yanni qabul qildi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Shanghay hamkorlik tashkiloti va boshqa ko'p tomonlama tuzilmalari doirasidagi o'zaro hamkorlikning amaliy jihatlari yuzasidan fikr almashildi. 5 yanvar kuni Misrning mamlakatimizdagi elchisi Amira Fahmi bilan o'tkazilgan uchrashuvda turizm, ta'lim va madaniy-gumanitar sohalarda qo'shma loyihalarni amalga oshirish masalalari diqqat markazida bo'ldi. Qozog'iston elchisi Beybut Atamqulov bilan muloqot chog'ida oliy darajada erishilgan kelishuvlar ijrosi jarayoni yuzasidan fikr almashildi. 6 yanvar kuni Tojikistonning mamlakatimizdagi elchisi Abdujabbor Rahmonzoda bilan uchrashuvda qardosh mamlakatlar o'rtasidagi do'stlik va yaxshi qo'shnichilik munosabatlari, strategik sheriklik va ittifoqchilik tobora kengayib borayotgani qayd etildi. Qirg'izistonning O'zbekistondagi elchisi Musa Jamanbayev bilan o'tkazilgan muloqot davomida tomonlar oliy va yuqori darajada rejalashtirilgan tadbirlarning tashkiliy va mazmuniy jihatlari yuzasidan fikr almashdi. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirining birinchi o'rinbosari Furqat Siddiqov Pokiston elchisi hamda AQSh xalqaro taraqqiyot agentligining mamlakatimizdagi missiyasi rahbari bilan uchrashuvlar o'tkazdi. 5 yanvar kuni Pokiston elchisi Said Ali Asad G'iloniy bilan bo'lib o'tgan muloqotda O'zbekiston-Pokiston savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorligini yanada mustahkamlash istiqbollari, shuningdek, ikki tomonlama va mintaqaviy kun tartibining boshqa dolzarb masalalari muhokama qilindi. Oliy va yuqori darajadagi tadbirlar doirasida ikki davlat o'rtasida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish muhimligi qayd etildi. Uchrashuvda shuningdek hamkorlikning 2022 yildagi yakuniy ko'rsatkichlari yuzasidan fikr almashildi. AQSh xalqaro taraqqiyot agentligining mamlakatimizdagi missiyasi direktori Mikaela Meredit bilan uchrashuvda o'zaro hamkorlikning bugungi holati va istiqbollari, ustuvor yo'nalishlarda dastur hamda loyihalarni amalga oshirish masalalari muhokama qilindi. Dasturimizni diplomatik missiyalarimiz faoliyatiga doir xabarlar bilan davom ettiramiz. Xorijiy mamlakatlarda davlatimiz rahbarining O'zbekiston Oliy Majlisi va xalqiga yo'llagan murojaatnomasiga bag'ishlangan qator tadbirlar o'tkazildi. Jumladan Italiyada tashkil etilgan brifingda Confimeia Italia kichik va o'rta korxonalari konfederatsiyasi ma'muriyati va ushbu tashkilotga a'zo kompaniyalar vakillari O'zbekiston prezidenti murojaatnomasining mazmun-mohiyati va ahamiyati bilan tanishdi. Mamlakatimizning Minskdagi elchixonasida esa Belarus oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan o'zbekistonlik talaba yoshlar ishtirokida davlatimiz yetakchisi murojaatnomasini o'rganishga bag'ishlangan davra suhbati tashkil qilindi. Davra suhbati yakunida 2022 yilda elchixona tomonidan o'tkazilgan turli tadbirlarda faol ishtirok etgan talabalarga faxriy yorliq va sovg'alar topshirildi. Mamlakatimizda so'nggi yillarda iqtisodiy sohada hayotga tatbiq etilayotgan sa'y-harakatlar xorijiy ommaviy axborot vositalarining diqqat e'tiborida bo'lib turibdi.
Germaniyaning ommabop va ixtisoslashgan pressa portal va Finans Nachrichten portallarida O'zbekiston va Germaniya o'rtasidagi savdo-iqtisodiy va sarmoyaviy hamkorlikning bugungi holatiga bag'ishlangan maqola e'lon qilindi. Shuningdek, Berliner Zeitung gazetasida O'zbekistonda oziq-ovqat va ichimliklar, Berlin bozorlari, Toshkent bozoridan nimani o'rganish mumkin sarlavhali material bosib chiqarildi. Yevropaning yirik xalqaro yangiliklar kanali Euronews web sahifasida Serquyosh O'zbekiston yashil energetikaga investitsiya kiritmoqda sarlavhali maqola o'quvchilar e'tiboriga havola qilindi. Shuningdek, 2022-yilning 26-dekabridan joriy yilning 26-yanvariga qadar Euronews telekanalida O'zbekiston bilan sarmoyaviy hamkorlikka taklif etuvchi videorolik namoyish etilmoqda. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Kelgusi dasturlarimiz orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.